vatandan qo'g'lab chiqarilgan, ota-bolalar birisi-birisidan ayirib o'tilgan, mushundaq zulmga uchragan bir millatninki urush qilmasligi intayin cho'ng gunoh, bir vijdonsizlik, bir sharafsizlik edi. Bizim bu erkin dunyoga chiqqandan keyin güzel turmush, güzel hayotga o'zimizni assaq, uningdan ayrilanmasak va yoki ayrilishga tayyor turolmasak, bizning ahvolimiz, oqibatimiz ana shu Bani Isroillarga o'xshash bo'ladi. Şuna bugün günümüzde o zalimler nəhayət güçlənib getdi. Atom bombası var, neçə milyon əskər var. Biz bolsa bir uçum deb bizni ümitsizlikə patırmaqçı bolğanlarga şunu deyimiz ki, Allah'ın yardımı bilan nurg'unlagan az qo'shin, ko'p qo'shin üstüne g'alaba qildi. Biz Bani İsraillarning qissasi qaraydigan bo'lsak, Bani Isroillarga Alloh taolo nurg'unlagan ne'matlarni bergan. Alloh taolo Fir'avnning zulmidan qutuldirish uchun ularning oldida dengizni ikkiga ayirib bergan. Erkin dunyoga chiqqandan keyin tuzkorlik qilganlik uchun u cho'lda qaymoqqan. Keyin Alloh taolo ularga yana rahmat qilib, o'zining ziminiga kirishda Yusha ibn Nun alayhissalomning qo'mondonligi ostidagi u Bani Isroillarga yordam qilib quyoshni to'xtatib bergan. Bu sababdan ular o'zining zimini bo'lgan Falastinni qo'lga olgan. Falastinni qo'lga olib bo'lgandan keyin, ya'ni o'zining ziminini mustaqillikka bo'lgandan keyin Allohga shukr qilmoqda yo'q, hakovrlik qilib, biz o'zimizning kuchiga tayinib, shundaq o'zimizning ziminimizni qo'lga oldik deb Allohning yordamini unutgan. Allohning so'zi bo'lgan Tavrotni o'zining nafsi xohishiga udul kelmasa, zid kelib qolsa, unidan qayilib o'tib ketgan, uni o'zgartgan. Bu sababdan ular mushu patqoqning ichiga petaverib, yolg'on so'zlaydigan, hatto jazoni yeydigan mushundaq darajada ozg'unlik nihoyat avj olgan. Bu sababdan yana Alloh taolo ularning ustiga zolimlarni hukmron qilgan. Ya'ni ular o'zining ziminidan qo'g'lab chiqarib amalıqlar ularga qayta hujum qilib kelib, ularning ziminini yana ishg'ol qilib olgan. Ularning ichidagi bir bo'lak kishilar ziminiga hujum qilib kelgan amalıqlarga qarshi urush qilmay, ular bilan biz urush qilmaymiz deb mol dunyosini elib sirtlarga chiqib ketgan. Xuddi ziminiga tajovuzchilar besib kelsa, uning qarshi urush qilmay, mol dunyosini elib, ya'ni bir kishilik turmushini o'ylab chet ellarga qochqanga o'xshash u Bani Isroillarning amalıqlar o'zining ziminiga besib kelsa, ziminni qo'g'dab urush qilish u yoqda tursin, mol dunyosini elib sirtlarga, ya'ni boshqa davlatlarga qochib ketgan. Ularning bu qo'rqinchoqligi bir kişilik turmuşunu gözleydiğen muşundaq şəxsiyyətçilik tüpeyli Allah Taala sizlar ölümdən qaçıb ölümdən qutulalam dekansizlar qanib görüb baxınlar deb moto ölünlar deb o 9000 Bani İsrailni xuddi bir adamni öldürgəndək öldürüb etgan. Saq qağalar bolsa o əmalıqların zulm astida xarlanğan, yaq yurtlarda sərsam bolğan. Yəni Bani İsraillərə Allah Taala şunçilik ne'mat bərsimi, şunçilik möcüzələrini kösüb dursimi, qiyinchilik vaqtida Allohga mahkam esilgan. Amma zulmdan qutulganda, mustaqillikni quliga olganda bolsa, Allohga tuzkorlik qilgan, Allohning möcüzələrini xuddi xurafətdək rədd qılğan. Allahның ayeti bolğan Tevratni özünün nəfsiga zid gəlib qalsa özgərtgan. Mana bu səbəbdən Bani İsraillərning hayatı bir ne'mat, bir xarlıq, bir ne'mat, bir xarlıq müşkil şəkildə ötgan. Nima üçün Allah Taala Bani İsraillərə ana şundaq tuzkorlik qilib tursimi, yəni onların keyinki avlodlarga rahmat qilib, ularga payg'ambar avatib, ularga yəni özünün möcüzəsini göstərib, mushundaq rahmat qiladi. Ziminda Bani İsraillərdən başqa adam yo'qmi? Əlbəttə var. Bani İsraillər kimlər degəndə, Bani İsraillər Yaqub alayhissalomning avlodlari. Yaqub alayhissalom kim? İbrahim aleyhisselam'ın avladları. İbrahim aleyhisselam kim? İbrahim aleyhisselam bolsa Ebul Enbiya. Peygamberlerinin atısı Halilullah, Allah'ın dostu degan peygamberinin avladı. Biz İbrahim aleyhisselam'ın qissasida tunuşup ötkunümüzde İbrahim aleyhisselam tevhid yurida ana shundaq mustahkam turganligi, Allohga bo'lgan to'liq teslimiyati, Allohga bo'lgan o'zining o'g'lini bug'zlash bo'lsa-mu, to'liq fidokorlik bilan Allohning do'sti Halili degan sharafga erishgan. İbrahim aleyhisselam Allohni ana shundaq tevhidlab turib, ya'ni bir deb bilib turib, Allohga taslim bo'lib turib, Allohga ana shundaq fidokorlikni ko'rsatib turib, Alloh taoladan ey Alloh, mening avlodimni bu zaminga hukmron qilgin. Ey Alloh, mening avlodimdan payg'ambar chiqarib bergin deb Allohdan tilagan. Mana bu sababdan, ya'ni İbrahim alayhissalomning tevhidga qurbonligi, taslimiyati, fidokorligi sababdan Alloh taolo İbrahim alayhissalomning avlodi bo'lgan Bani Isroillarga bir qancha qatim rahmat qilgan. Ular azg'anda ularni jazolagan, ammo xatoligini tunib tavba qilganda ularga yana rahmat qilgan, ularga yana azizlikni ato qilgan. Mana bu sababdan Alloh taolo Bani Isroillarga, ya'ni İbrahim alayhissalomning avlodlariga bu shunday ko'ngil bo'lgan.
Bani İsraillar, yani Yaqub alayhissalomning avlodlari Ishoq alayhissalomning nasibidan keladi. Ya'ni Yaqub alayhissalom Ishoq alayhissalomning bolasi, Ishoq alayhissalom bo'lsa İbrahim alayhissalomning bolasi. Bilganimizdek İbrahim alayhissalomning yana bir o'g'li bor. U bo'lsa İsmoil alayhissalom. Bizning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom ana shu İsmoil alayhissalomning nasibidan kelgan. Ya'ni payg'ambarlarning ko'p sonliqi, hatto bizning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning İbrahim alayhissalomning nasibidan kelgan. Shuning uchun İbrahim alayhissalom Abul Anbiya, payg'ambarlarning otasi deb atalgan. Endi so'zimiz qaytib kelsak, biz ilgirki darsimizda deganimizdek, Bani İsraillar o'zining zaminiga besib kelgan Amaliklarga qarshi urush qilishdan bosh tortganligi, hatto ba'zilari o'limdan qo'rqib qochganligi uchun u qochgan kishilarni Alloh taolo o'ldirib o'tgan. Mutu o'linglar deb ularni o'lim bilan jazolagan. Qochmaganlarmi yurtidan qo'g'inib sarsonlikqa mubtalo bo'lgan. Hatto ular Musa alayhissalomdan qilib qolgan, Musa alayhissalomning hassisi, Tarvatning taxtaylari qochilangan sanduqni ana shu urushda yo'qotib qo'ygan. Bani İsraillar uzun muddat sarsonlikda yashagandan keyin Alloh taolo ularga yana rahmat qilib, ularning ichidan Hizqil ismli bir odamni payg'ambar qilib tanlagan. U odam ularga Allohni tushuntirgan, oxiratni tushuntirgan, jannatni tushuntirgan. Bu sababdan o'limdan qo'rqmanglar, o'lsanglar Alloh yo'lida o'lisizlar, kirsanglar jannat kirsizlar deb ularga qiziqtirgan. Chunki Bani İsraillardagi eng chong masala bo'lsa, Allohga ishonamiz, sen payg'ambar deb tursinmi, u oxiratga to'liq ishonmaydi. Jannatga to'liq ishonmaydi. Ya'ni jannat uchun, oxirat uchun bedel to'layolmaydi. Oxiratga, jannatga ishonaman desimi, u oxirat uchun o'lanmaydi. Ya'ni o'lgandan keyin tirilishiga to'liq ishonmaydi. Bu sababdan Alloh taolo ularning iymonini kuchaytirish uchun Alloh taolo o'ldirib o'tgan u 9000 nafar kishini ularning ko'z oldida Alloh taolo bir qatim tirildirib berdi. Buni ko'rgan Bani İsraillarning oxiratga bo'lgan iymoni qaytadan yangiladi. Allohga qaytadan iymon aytib, iymonga qaytadan qaytadi. Oradan yana bir qancha yil o'tadi. Hizqil alayhissalom vafot topadi. Bu mo'jizani ko'rgan Bani İsraillarning ko'p sonliqqa vafot topadi. Kichiklar cho'ng bo'ladi. Ya'ni Bani İsraillarda yana bir avlod almashadi. Bu vaqtda Alloh taolo ularga Shmuel alayhissalomni payg'ambar qilib tanlaydi. Shmuel alayhissalom ularga oxiratga bo'lgan iymon jihatda nihoyat kuchli tarbiyalarni ilib boradi. Hatto ularga qaranglar, Alloh taolo ana shu o'limdan qo'rqqan Bani İsraillarni o'ldirib, ondan keyin tirildirdi. Buni sizlar va yoki sizlarning oti bo'ldiringlar ko'rdi. Sizlar o'lgandan keyin Alloh taolo sizlarni ana shunday tirildirdi. Shuning uchun sizlar o'limdan qo'rqmanglar. O'lim degan yo'qolish emas deb iymoniy jihatda nihoyat kuchli tarbiyalarni ilib boradi. Buning natijasida Bani İsraillar o'limdan qo'rqmaydigan, jannatni orzu qiladigan mushundaq hissiyat bilan tarbiyalanadi. Hatto ular Shmuel alayhissalomga ib'at lana malikan nuqatil fi sabilillah. Bizga bir podshoh, bir qo'mondan tiklab bergan. Biz shu qo'mondan podshohning qo'l ostida u amaliklarga qarshi urush qilib, zaminimizni qo'limizga qaytirib olaylik deydi. Shmuel alayhissalom ularning bu so'zininki haqiqiy kuchli iymondan emas, vaqtlik hayajondan kelganligini bilib, "Fahal asaytum in kutiba alaykumul qital alla tuqatilu." Agar sizlarga Alloh urushni, ya'ni jihadni farz qilib qolsa, urush qilgan unumay turib olasizlarmikin deydi. Buni anlagan Bani İsraillar "Va ma lana alla nuqatila fi sabilillah va qad ukhrijna min diyarina va abnaina." Biz nima deb Alloh yo'lida kurash qilmoqdakmiz? Biz zaminimizdan qo'g'lab chiqarilgan tursak, bolalarimizdan ayrilgan tursak, nima uchun urush qilmoqdakmiz deydi. Bularning so'zi intayin to'g'ri va har bir vijdon sohibi deyishga tegishli bo'lgan gap edi. Chunki vatandan qo'g'lab chiqarilgan, ota-bolalar birsi-birisidan ayirib o'tilgan, mushundaq zulmga uchragan bir millatninki urush qilmasligi intayin cho'ng gunoh, bir vijdonsizlik, bir sharafsizlik edi. Shuning uchun Bani İsraillar biz nima deb urush qilmoqdakmiz? Biz yurtimizdan chiqarilgan tursak, yurtidan chiqarilgan odam urush qilmay qolarmi? Bolalardan ayrilgan odam urush qilmay qolarmi? deb bu gapni qiladi. Xuddi bizga o'xshash. Biz hozir hammamiz og'zimizda urush qilamiz. Vatanga bir urush ochilsin, qandoq urush qildik ekanmiz deymiz, lekin biz bu gapimizning ostini to'ldirmoqlik. Bu gapimiz faqat vaqtli hayajondan keliglik. Chunki urush, jihad bedel talab qiladi. Ruhiy jihatda, idea jihatda tarbiya talab qiladi. Jihad undaq gap bilan bo'lmaydi. Ayt deganda issiq ko'pimizni ko'taranmay turib, "Men Alloh yo'lida qurol ko'tarma" degan gap bu gapning rost emasligini bildiradi. Biz Alloh yo'lida kurash qilishdan ilgari bizning nafsimiz qarshi bir kurash qilib boqaylik. Alloh yo'lida u dushmanlarni o'ldirishdan ilgari u nafsimizni bir o'ldirib boqaylik. O'zimizning qarindoshlariga, ayolimizga, bolalarimizga bo'lgan ochiqimizni bir o'ldirib boqaylik. Alloh yo'lida jinimizni berishdan ilgari Alloh yo'lida vaqtimizni, pul melimizni bir boqaylik. O'zimizning haqiqiy ahvoliga qaraydigan bo'lsak, bir mujahidni yetilishga tegishli bir fidokorona ruh, o'limdan qo'rqmaslik, sexiylik, mardlik, qalbimizni hasad, bir-birimizni urunduq talishga o'xshash bu kasalliklardan poklamay turib, biz Alloh yo'lida jihad qilamiz desak, biz xuddi Bani İsraillarga o'xshash bo'lamiz. Bani İsraillar qanday bo'ldi? Ana shundaq bizga o'xshash biz nima deb urush qilmaydi ekanmiz dedi. Falamma kutiba alayhimul qital. Alloh taolo ularga urushni, ya'ni jihad qilishni farz qilmadi. Tavallaw illa qalilan minhum. Ularning ichidan az bir qismidan boshqa ko'p sonliqi jihad qilgan unumidi. Nima deb unumidi? Har xil bahonalar bilan unumidi. Birisi mening etizliqim batdi, birisi mening xormalarim batdi, birisi mening balam batdi, birisi mening to'qilib qopgan tugan batdi degan bahonalar bilan urushni keyniga kechiktirdi. Faqat ozgina bir kishilar Alloh farz qilgan bo'lsa, biz tayyor deb
u buyruqqa labbeyk dedi. Amaliy ishning vaqti kelishdan ilgari uni qilaman deydiganlar nihoyat ko'p bo'ladi. Pul tepishdan ilgari nurg'un kishilar pul topsam unda xarjlayman, bunda xarjlayman deydi. U zulm ostidagi vaqtimizda men bir erkin dunyoga chiqqan bo'lsam, unda qilatdim, bunda qilatdim deb nurg'unlarimiz dedik. Ammo erkin dunyoga chiqqandan keyin u degan ishimizda emas, bir Uyg'urcha diniy kitoblarni o'qimaydigan, to'pesib ketadigan holatga keldik. Demak, biz bir gapni da'vo qilgan vaqtimizda o'zimizdan rost qila olamdim deb so'rab boqishimiz kerak. Chunki inson boshqalarga yolg'on ayta olishi mumkin, ammo o'ziga yolg'on ayta olmaydi. Men Alloh yo'lida xizmat qilaman, Alloh yo'lida bolamni o'qitaman, Alloh yo'lida pulimni xarjlayman, Alloh yo'lida tijorat qilaman, Alloh yo'lida pul topaman degan gapimizda biz rostchilmi? Navbatda tepayotgan pulimizning qanchalik xarjladi? Navbatda qilayotgan ishimizning qanchasi islomning xizmatiga beryotdi? Navbatga vaqtimizning 10ning 1 bo'lsa-mo dinimizni o'rganishga, diniy kitoblarni o'qishga ajratyapmiz. O'zimizni bir so'rab boqishimiz kerak. Biz oddiy ishlarni qilmay turib, deganda bomdod namozni bir jamoat bilan o'qiyanmay turib, Alloh yo'lida kurash qilaman, Alloh yo'lida Qur'on ko'tiraman desak, biz vaqti kelganda xuddi Bani Isroillarga o'xshash har xil bahona sabablar bilan bu jihad qilg'ili unutmaymiz. Do'konam baydi, balam baydi, uni qilib andakin qilsam bo'ladi, buni qilib andakin qilsam bo'ladi dedi. Bu vaqtda bizning ishimiz chiqib qoladi. Shunga biz bunda cho'ng gaplarni qilishdan ilgari oddiy ishlarni, imkoniyatimizni bor ishlarni qilyapmiz. Bir boshqalarning haqqidan qo'rqyapmiz. Navbatda biz shug'ullanayotgan, biz qiziqayotgan bir ishni Alloh cheklagan bo'lsa, kelimizga yana oldikmi? Ya'ni nafsimizni, o shaytonni o'ltiraldikmi? Buni bir o'zimizni so'rab boqishimiz kerak. Biz oz bo'lsakmi, agar iymonimiz haqiqiy bo'lsa, samimiy bo'lsa, sifati yuqori bo'lsa, biz cho'qim g'alaba qilamiz. Ammo sonimiz nihoyat ko'p, ig'zimizda gapchiq, amaliyatimiz yo'q, kichkina ishlardan Alloh yo'lida voz kecholmaymiz. Mushundaq turib cho'ng gaplarni qilsak, bizga g'alaba hargiz nasib bo'lmaydi. Biz sonimizning ko'pligidan emas, sifatimiz bilan g'alaba qila olamiz. Masalan, Andalusni musulmonlar fath qilgan vaqtida 12 ming kishi edi. Ya'ni 12 ming kishilik qo'shin bilan bir Andalusni, hozir Ispaniyani fath azod qilgan. Ammo Andalus qo'ldan ketgan vaqti bo'lsa, musulmonlarning soni Andalusdagi 1 milliondan ortiq edi. Nima uchun 12 ming musulmon azod qilgan bir davlat, bir shahar 1 million musulmonning qo'ldan ketdi? Chunki bu yerdagi sifat, ya'ni iymonning rostligi farq qiladi. Andalusni azod qilgan 12 ming nafar musulmon bo'lsa, o'zining ig'izlam gap qildigan emas, amaliyati bilan haqiqiy musulmon bo'lgan, haqiqiy oxiratni ko'zlagan iymoni yuqori sifatli musulmonlar edi. Ammo Andalus qo'ldan ketgan vaqtdagi 1 million musulmon bo'lsa, ig'iz oxiratga iymonim bor deydigan, ammo iymonim bor degan oxirat uchun hech ish qilmaydigan, badal to'lamaydigan, jon og'imasa, pul ketmasa, ondan keyin musulmon bo'ladigan, ammo jini og'riydigan, nafsini yig'ishni talab qiladigan, pul ketadigan, bundaq ibodatlardan musulmon bo'lib unmaydigan, mushundaq saxta musulmonlar ko'p bo'lganligi tufayli sonimiz ko'p bo'lsa-mu, qo'limizdan Andalus ketdi. Demak, bizga g'alaba va nusrat sonimiz oz bo'lsa-mu, haqiqiy mu'min bo'lgan vaqtimizda cho'qim nasib bo'ladi. Bani Isroillarning ko'p sonliqi ana shunday urushdan boshlatdi. Har xil bahonalar bilan. Ammo bir qismi labbeyk, biz tayyor deb qilayotgan ishini tashlab urushga tayyor bo'ldi. Bu vaqtda Alloh taolo Shimol alayhissalomga vahiy qilib, ularga Talut ismli nihoyat kuchli va tajribasi bor bir dehqonni podshoh qildi. Buni anglagan Bani Isroillarning cho'nglari, boylari hayron qoldi. Nimda bizga bir dehqon boshliq bo'ladi? U o'zining jonni boqolmay qolgan odam tursa, bizga qandaqmi podshoh bo'ladi? Anna yakunu lahul mulk va nahnu ahaqqu bil mulki minhu. O qandaqmi podshoh bo'lsin? Biz podshohlikqa haqli emasmi? Chunki bizning iqtisodimiz va yuz obro'yimiz va bizdek kishilarga u bir dehqon qandaq podshoh bo'lsin? Va lam yu'ta sa'atan min al-mal. Uning mol dunyosi bo'lmasa deydi. Ya'ni Bani Isroillarda xuddi bugungi kunda bizga o'xshash hammasining ko'ziga mol dunyo ko'zayniki taqilib qolgan. Har narsaga dunyo pul ko'zayniki bilan qaraydigan, har narsaga baho bermoqchi bo'lsa, uning dunyo ko'z bilan qarab baho beradigan mushunda holat shakllangan. Xuddi bugungi kunimizda biz o'qigan ilmlik odam to'g'rini biladi deb eg'zimizdan uchib desakmi, lekin boyni hammani biladi degandek muomala qilganimizga o'xshash Bani Isroillar shundoq muomala qilgan. Ya'ni bir jamiyatda dunyo virusi taqilgan bo'lsa, ya'ni shu jamiyatning kishilarining ko'ziga iymon ko'zayniki emas, dunyo ko'zayniki taqilib qolgan bo'lsa, har narsaga ana shu dunyo ko'zayniki bilan qaraydi. Pul bo'lmagan yerda chiqish yo'li yo'q, pul bo'lmagan yerda yaxshilik yo'q, pul bo'lmagan yerda hurmat yo'q. Mana mushundaq qaraydi. Shuning uchun Bani Isroillar Alloh taolo dehqondan birini aklab ularga podshoh qilib edi. Anna yakunu lahul mulk. O qanday podshoh bo'lsin? Va lam yu'ta sa'atan min al-mal. Unga pul berilmagan tursa, ya'ni Alloh taolo unga pul bermagan tursa, u namrat tursa, u bir kishilik turmushni qamdayolmagan tursa, bizga qandaqmi bosh olsin deb mana mushu gapni qiladi. Alloh astafahu alaykum va zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Uni sizlarga Alloh tanlab berdi. Alloh tanladi deganlik, Alloh hammani biladi. Sizlar ko'rmagan narsani ko'radi. Alloh uning puli yo'qligini biladi. Bilib turib tanladi. Va zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Alloh uni jismda, ya'ni qaddi qomatlik urushga bo'lalaydigan mushundaq qildi. Val ilmi va ilmni ziyoda qildi. Demak, bir qo'mondonda jismi sog'lom bo'lishi, shundaqla ilm bo'lishi kerak. Bu ikki shart
bu Talut'tu ba deb ularga sababini bayon qildi. Shundaqla Alloh taolo ularning ko'zidan dunyo ko'zaynikini ilib etish uchun Allohu yu'ti mulkahu man yasha. Alloh podshohligini xohlagan odamga beradi. Sizlar pulimiz va bizning pulimiz bo'lganligi uchun cho'qim biz podshoh bo'lishimiz kerak deb o'ylasangiz bo'lmaydi. Alloh ana shundaq bir dehqonga podshohligini berishi mumkin. O'z xohlagan odamga beradi deb bu nuqtani yo'ritib qo'ydi. Shundaqla Alloh taolo Talutga uning podshohligini isbotlash uchun bir mo'jiza beradi. Alloh taolo buni Qur'on Karimda bayon qilib, "Va min ayati mulkihi ay ya'tiyakumut tabut." Uning podshohligining bir isboti shuki, u sizlarga heliqi sanduqni, ya'ni sizlar yutirib qo'ygan, uning ichida Musa alayhissalom va Harun alayhissalomning tabarruklari bo'lgan heliqi sanduqni elib keladi. U sanduqni farishtalar ko'tarib keladi. Ya'ni uni sizlar o'z ko'zinglar bilan ko'rasizlar. Inna fi zalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, Allohga rost ishonamiz desanglar, buningda ochiq bir mo'jiza bor, oyat bor. Ya'ni ochiq uning podshohlik ekanligini bildiradigan bir dalil bor. Darvaqa Bani İsraillar urush qalaymaganchiligida yutirib qo'ygan heliqi ulug' muqaddas sanduqni Talut elib keladi. U sanduqni farishtalar ko'targan holda keladi. Buni ko'rgan Bani İsraillar Talutning podshoh ekanligiga qanoat qilib, uningga itoat qiladi. Talut urushga tayyor bo'lgan Bani İsraillarning hammasini tartiblaydi. Uni mashqlantiradi. Ular urushga hozir bo'lgandan keyin o'zining zaminini qo'lga olish yo'lida u Falastin qarab yo'lga chiqadi. Falastinda bo'lsa, u vaqtda ilgari darsimizda bayon qilganimizdek, Amalliklar ishg'ol qilib olgan edi. Ularning 5ta ularning podshohi bo'lsa Jalut edi. Shunda qilib Talut Bani İsraillar ichidagi urushga, jihadga tayyor bo'lgan kishilarning hammasini hozirlab urushga safarbar qiladi. Ularning soni Amalliklarning soni qaragan vaqtda nihoyat oz edi. Alloh yo'lidagi kurash kuchli iymondan boshqa ruhiy, nafsiy tarbiyaga muhtoj edi. Ya'ni bir odamning iymoni kuchli, jannatga ishonadi, do'zaxga ishonadi. O'lsa shahid bo'lsa, jannat kiradiganligiga ishonadi. Alloh yo'lida kurash qilish uchun faqat bular yetarli emas. Buningdan boshqa nafsiy tarbiyadan o'tish kerak. Nafsini yig'alaydigan, meli shahvat jihatda bo'lsin, meli yemek ichmak jihatda bo'lsin, meli dunyoning zibu zinati bo'lsin, uningdan yig'alish kerak. Unda bo'lmagan vaqtda u kuchli iymon bilan urush qilib, Alloh taolo g'alaba bergandan keyin ezib ketishi mumkin. Ya'ni bir musulmon askar, bir mujohid Alloh yo'lida qo'rqmay kurash qilib urush qilsa, kishilar uning botirligini maqtasa, agar u mujohid, u askar nafsiy tarbiyadan o'tmagan bo'lsa, kishilarning maqtishi bilan u mag'rurlanib qoladi, faxrlanib qoladi. Va yoki bir qancha qatim urushga qatnashib, nihoyat qahramonlik ko'rsatgandan keyin amali o'smasa, bir ayaga boshliq bo'lmasa, amir bo'lmasa, hech pushib qolishi mumkin. Urush qilgan vaqtda kuchli iymon bilan urush qila oldi. Lekin urush qilib bo'lgandan keyin nafsiy imtihonlardan o'tolmadi. Shuning uchun Alloh yo'lidagi kurash iymon talab qiladi, nafsiy tarbiyani talab qiladi. Alloh taolo mana bu sababdan Talutga ergashgan Bani İsraillarni yana bir qatim imtihonga mubtalo qiladi. Ya'ni Alloh taolo biz jihadga tayyor degan Bani İsraillar ichidami, oz bo'lsa-mu, ya'ni nafsiy tarbiya orqali ulardan bir qanchisini ilg'amoqchi bo'ladi. Podshoh Talut Allohning buyrug'i bilan Bani İsraillarga oldimizda bir o'stan bor. Hozir hammamiz usab ketdik. U o'standan ichishga bo'lmaydi. Ammo qattiq usab ketganlar bir uchum issi bo'ladi, lekin qong'udek ichib olishga bo'lmaydi, suv elib olishga bo'lmaydi deb buyruq tushiradi. Ya'ni ularni nafsiy imtihondan o'tkazmoqchi bo'ladi. Ular shunday qilib degan o'stanning daryoning qishig'iga keladi. Ular o'stanning qishig'iga kelib suvni ko'rgandan keyin hammasi nafsini yig'ammay suvga o'zini atadi. Podshohi Talut ozroq issanglar mayli, lekin qong'udek ichishga va suv elib olishga bo'lmaydi desa, ya'ni Alloh yo'lida kurash qilamiz deganlarining ichidanmi ko'p sonliqi qong'udek ichib oladi. Ba'zilari unda degan bilan usab qilamiz deb suv elib oladi. Ammo ularning ichidanmi yana oz bir qismi qancha usab ketgan bo'lsa, chidaydi, ichmaydi. Va yoki yo'l qo'ygan doirada oz ichadi. Ya'ni imoniy jihat imtihondan o'tgan bu Bani İsraillar ichidan suv ichmaganlari yoki yo'l qo'ygan doirada ichganlari, ya'ni bu nafsiy imtihondan o'tganlari 313 nafar edi. Bu son Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ның tunca qo'shini bo'lgan Bedir qo'shinining soni o'xshash edi. Ya'ni Bedirdagi sahobalarning soni 313 nafar edi. Demak, biz zaminimizni qaytarib elish uchun Alloh yo'lida kurash qilishimiz kerak deydi ekanmiz. Birinchi bo'lib iymoniy tayyorlik qilishimiz kerak. Iymoniy tayyorlik qilib bo'lgandan keyin nafsiy tayyorlik qilishimiz kerak. Go'zal uy tutqimiz bo'lsa, uningdan kechirishimiz kerak. Pullarimizni har xil yerga xarjlab ko'nglimizni ochqimiz bo'lsa-mu, uningdan nafsimizni yig'olishimiz kerak. Ya'ni ma dunyo hayotiga xuddi Bani İsraillar daryoga o'zini atgandek assaq biz bu imtihonni o'tamagan bo'lamiz. Garchi biz iymoniy imtihondan o'tgan bo'lsak-mu, bu nafsiy imtihondan o'tamagan bo'lamiz. Bani İsraillar iymoniy imtihondan o'tgandan keyin daryo o'stan bilan imtihon qilingan bo'lsa, biz mana shu dunyo zinnati, dunyo hayotidan iborat bu o'stan bilan imtihon qilyapmiz. Bu o'standan biz Bani İsraillarga o'xshash ichmasak va yo'l qo'ygan doirada bir kishilik turmushimizga yetarli darajada u hayotga petib ketmagan, moda qo'llashmagan darajada foydalansak, xuddi biz u daryodan ichmagan va yo'l qo'ygan doirada ichganga o'xshash bu nafsiy imtihondan o'tgan bo'lamiz. Unda qilmay Bani İsraillar u o'stanga o'zini atganga o'xshash
bizim bu erkin dunyoga chiqqandan keyin güzel turmuş, güzel hayotga o'zimizni assaq, petib ketsak, uningdan ayirlanmasak va yoki ayrilishga tayyor turammasak, bizning ahvolimiz, oqibatimiz ana shu Bani Isroillarga o'xshash bo'ladi. Ya'ni o'zimizning zaminni, o'zimizning tuproqni qo'lga olishga tanlangan Allohning askari mujohidi bo'lishga muyassar bo'lolmaymiz. Bu voqelik bu qissaning bizga nazil qilingan Qur'on Karimda bayon qilinishi dal bizning ana shunday darslarni erishimiz uchun. Alloh taolo nafsiy imtihondan o'tgan ana shu Bani Isroillarni u urushga, o'zining zaminni qo'lga olishdan iborat bu mujohidlikqa muyassar qiladi. Podshoh Talut tanlangan, ya'ni nafsiy imtihondan o'tgan shu 313 nafar askar bilan Jalutning qo'shini qarab mangadi. Ular dushman qo'shiniga yaqinlashgan vaqtida ularni ko'rib hayron qoldi. Chunki dushman qo'shini g'oyat zo'r edi. Ammo u musulmonlar iymonda mustahkam turgan, nafsiy imtihon o'tganlar bo'lsa 313 nafar edi. Sabab nuqtasini aytgan vaqtimizda 313 nafar u musulmonlar, u Talutning askarlari o g'oyat zo'r Jalutning qo'shiniga asla va asla tankilanmaydi. Shunga Talutning qo'shinidagi ba'zi askarlar la taqata lana al-yawma bi Jalut va junudi. Bugun biz Jalutning qo'shiniga hargiz tankilanmaymiz. Ya'ni sabab nuqtasidan biz asla va asla ularni yengolmaymiz deydi. Yana bir bo'lak askarlar ularni askartib, kam min fi'atin qalilatin g'alabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Allohning yordami bo'lsa, biz oz bo'lsaqmi, u ko'p qo'shinning ustidan g'alaba qilamiz. Vallohu ma'as sabirin. Alloh sabrichalloh bilan birga. Ya'ni dushmanni ko'rib keyniga chekinmagan, qo'rqmagan, mustahkam turgan, bardoshlik bergan sabrichalloh bilan birga deb buni eslatadi. Shunga bugun kunimizda o zolimlar nihoyat kuchlanib ketdi. Atom bombasi va necha million askar va biz bo'lsa bir uchum deb bizni umidсizlikka paturmoqchi bo'lganlarga shuni deymizki, kam min fi'atin qalilatin g'alabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Allohning yordami bilan nurg'unlagan oz qo'shin ko'p qo'shin ustidan g'alaba qildi. Vallohu ma'as sabirin. Alloh sabrichalloh bilan birga o zolimlarning kuchlanib ketganligini ko'rib keyniga yonmagan, chekinmagan, umidsizlanmagan, sabr qilgan, bardoshlik berganlar bilan Alloh birga. Alloh bizdan bo'lsa, biz asla mag'lub bo'lmaymiz, chuqur g'alaba qilamiz. Shunda qilib Talutning 313 nafar qo'shini bilan Jalutning g'oyat zo'r qo'shini yiqilishdi. Qaramoqqa Jalutning qo'shini o Talutning qo'shinini bir yutibli yevitdigandekli ko'rinadi. Talutning qo'shini ichida To'mirchi 18 yoshli Davud bor edi. O nihoyat usti mergan edi. Ikki qo'shin yiqilishib, shiddatli urush boshlanib ketdi. Urush boshlanishdan ilgari Talutning qo'shini Robbana afrigh alayna sabra va thabbit aqdamana vansurna alal qawmil kafirin. Ey Alloh, bizga sabr ato qilgin. Va thabbit aqdamana, qadamimizni mustahkam qilgin. Keynimizga chekinib salmayli. Vansurna alal qawmil kafirin. Bu kafir qavmga qarshi bizga yordam bergin. Ya'ni Talutning qo'shini bu duo orqali har bir mujohid, har bir kurashchi o'zini o'zlashtirishga tegishli, iddisida hozir qilishga tegishli 3 asosiy muhim nuqtani bizga eskartdi. Ya'ni har bir mujohid, har bir kurashchi urush kirishdan ilgari birinchi qilib Allohdan sabr tilash kerak. Bardoshlik, chidamchanlik tilash kerak. Chunki urush nihoyat shiddatlik, nihoyat qo'rqinchli. U qo'rqinchning ichida Alloh sabr bermasa, mustahkam tura olmaymiz. Ikkinchisi bo'lsa, va thabbit aqdamana. Qadamning mustahkam turishi, keyniga chekinib qolmaslik, dushmandan qo'rqmaslik. Uchinchisi bo'lsa, Allohning dushman qarshi yordam berish. Buni Allohdan so'rashimiz kerak. Mana bu 3 nuqta Alloh yo'lida kurash qilmoqchi bo'lgan, kurash kirishdan ilgari chuqur bilishga va deyishga va Allohdan so'rashga tegishli bo'lgan nuqtalar. Ular mana shunday duoni qilib bo'lgandan keyin dushmanga o'qdak etiladi. Ular xuddi o'qyadek dushmanning bu tarafidan kirib, u tarafidan busab chiqib ketadi. Birdamlik shiddatli urushdan keyin har ikki qo'shin o'zining o'rniga qaytdi. Urush qaytib bo'lgandan keyin u davrninki urush qoidasiga asosan yekma-yek do'il talab qilinadi. Amalliklar tarafidan ularning podshohi bo'lgan Jalut maydonga tushadi. Buni ko'rgan podshoh Talut qo'shiniga qarab, "Qaysinglar tushsizlar?" deydi. Talutning qo'shini sukunat bosadi. Talut agar kim maydonga tushib Jalutni o'ltiralsa, men uning qizini yotliq qilaman, kuyovlik qilib olaman deydi. Bu vaqtda 18 yoshli Davud sakrab maydonga tushdi. Buni ko'rgan Talutning qo'shini hayron qoladi. Jalut Davudni ko'rib, uni masxir qiladi. "Sen men bilan o'ynag'ini keldingmi?" deydi. Ana shunda uni masxir qilayotgan paytda Davud noit chapdastlik bilan uning ko'ziga o'qya atadi. O'q Jalutning ko'ziga tegib, shu hamon yerga yiqilib o'ladi. Buni ko'rgan Talutning qo'shini Allohga hamdu sana aytib ketadi. Shunda qilib ikki tarafdagi shiddatli urushini qaytadan boshlab ketadi. Podshohining o'lganligini o'z ko'zi bilan ko'rgan amalliklarning ruhi sunudi, keyniga chekinadi, qochadi. Shunda qilib bu urushda soni oz bo'lgan Talut qo'shini soni ko'p bo'lgan Jalut qo'shini ustidan g'alaba qiladi. Shunda qilib Bani Isroillar o'zining zimini bo'lgan Falastinni qo'lga oladi. Urush qatnashmagan, qechib yurgan, salsalliqda yashagan Bani Isroillarning hammasi yana o'zining zimini bo'lgan Falastin qaytib keladi. Bu urushda Davudning botirligi shahar oilasining hammasiga Bani Isroillarning ichida nihoyat puruk etadi, dastan bo'ladi. Podshoh Talut bo'lsa va'da qilgani bo'yicha Davudga o'zining qizini yotliq qilib, uni kuyovlik qilib oladi. Uzun o'tmay podshoh Talut vafot topadi. Podshoh Talutning o'rniga Davud chiqadi.
Bani İsraillarning payg'ambari Shimavul alayhissalom vafot topgan edi. Alloh taolo ularning ichidan Davudni payg'ambar qilib tanladi. Shunda qilib Davud alayhissalom o'zida ham payg'ambarlik, ham podshohlikni teng jug'lagan tunji payg'ambar bo'ladi. Shunda qilib Bani İsraillarning podshohlik davri boshlandi. Ya'ni ular kelgan payg'ambar ham podshoh bo'ladigan mushundaq davri boshlandi. Endi Davud alayhissalom podshoh bo'lgandan keyin Bani İsraillarning ozg'unligi, kufrligida o'zgarish bo'lamdi. Ular yana Allohga gumoniy nazardan qaramdi. Oxiratga, jannatga gumoniy nazardan qaramdi. yoki ularning iymonida o'zgarish bo'lamdi. Davud alayhissalom nima ishlarni elib boradi? Bu haqida tafsillar qiziqsanglar, diqqatinglar kelarki darsimizda bo'lsin.